Assalomu alaykum, amma kartal detali sizlarga xushga savollar bo'lar. Bitta yangilikda hammaga bu iltimosim, tavsiyam. Mashinalarda osvetitel qo'ymalaring iltimosidan. Oqibati, именно oqibatini ko'rsatmaslarga. Именно sprey osvetitel mashinada turib qolmasin. Ichida gazi bor i yomon holatga olib kelishi mumkin. Tomosha qiboringlar, ko'rsatib ketaman sizlarga obязательно. Так, именно osvetitel mashinada turgan. Mana qarang, yorib yorgan, polni yorib tashlagan. Mana shu osvetitel turgan, mana shu osvetitel uchgan, uchib to'ppa to'g'ri tomni yorib yorgan. Mana qarang, tomni yorib yorgan. Keyin ko'chadan qaraymiz. Mana oqibati. Ko'rdingmi oqibatini? Burchak qilib chiqarib qo'ygan tomini o'zini. Yo, normal. Просто demoqchimanki, mana mas ko'rsatma. Yaxshi hamki labovoyga tegmagan, yaxshi ham yog'yog'ga tegmagan. Ну, mana shu yorib yorgan konkretni. Tomma qarang, tomma. Вообще tomma qarang. Yorib yorgan mana shu mana. Tavsiyam, kichkina tavsiyam bo'lar. Albatta unutmanglar. Issiqda osvetitel qolib ketmasin iltimosdan. Atirmi, patirmi, aytib bo'lmaydi, gaz gazi bor. Mayda chudasi bor, bu issiqda hamma narsa bo'lishi mumkin. Kichkina bir sizlarga tavsiyam, mashinada osvetitel qolib ketmasin. Bu issiqda otib yuborish 100% ekan. Ko'rdinglar, hozir ko'rsatdim sizlarga. Mana bitta jentramiz keldi. Hozir tep tomi qishayib yotibdi. Osvetitel udar bergan paytda i daже потолок нам yetib olgan. Iloji boricha shu bo'lsa kichkina tavsiyam sizlarga. Shu